mukofot pulini eshitib ot minishni ham o'rganib qo'yavermagan ekanman degan xulosaga kelayotganlar bo'lishi mumkin. Nima qilib bo'lmasin, halol yo'lni tanlash baribir muhim. Hozir kutilmagan va tezkor vaziyatlarga e'tiboringizni qaratamiz. Unga bo'lgan munosabat ham bor. Farhod bozorda nima bo'ldi o'zi? Do'kondagi kuzatuv kamerasidan olingan video. Unda o'nga yaqin fuqarolarni ko'rish mumkin. Janjal yuzaga kelgan manzil Farhod bozori deyilgandi ba'zi bir manbalarda. Bu bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi markaziy studiyaga quyidagilarni ma'lum qildi. Joriy yilning 21 mart kuni taxminan soat 19:00 larda Chilonzor tumanidagi avto ehtiyot qismlari do'konlaridan birida sotuvchilar o'rtasida janjal yuzaga kelgan. Janjal natijasida 27 yoshli Islombek tan jarohatlari olib tibbiyot muassasasiga joylashtirilgan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov davom etmoqda. 700 million so'm kredit olib berish evaziga 20 million so'm pora olgan soxta bank xodimi qonun oldida javob beradi. Ma'lum bo'lishicha Chirchiq shahrida yashovchi ayolga o'zini tijorat bank xodimiman deb tanishtirgan shaxs yuqori lavozimda ishlovchi tanish orqali 700 million so'm miqdordagi ipoteka kreditini hech qanday ortiqcha muammolarsiz rasmiylashtirib berish evaziga 32 million so'm miqdorida pullarni pora tariqasida talab qilgan. 20 million so'mini olayotgan vaqt huquq-tartibot organlari xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Tezkor tadbir davomida ushbu yigit aslida bank xodimi emasligi, xususiy korxonalardan birida haydovchi lavozimida faoliyat yuritishi ma'lum bo'ladi. 26 yoshli ushbu shaxs ariza muallifidan kelishilgan pullarning 20 million so'mini olayotgan vaqtda tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlangan va 2018-yilda firibgarlik jinoyati bilan sudlanganligi aniqlandi. Ayni payt holat yuzasidan tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Mirishkordagi maktabda sodir bo'lgan noxush hodisaga doir ma'lumot taqdim etildi. Qashqadaryo viloyati xalq ta'limi boshqarmasi va tegishli soha mutaxassislari ishtirokida o'rganish ishlari olib borilgan. Videoda aks etgan holat Mirishkor tumani Yuksalish mahallasida joylashgan 33-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi stadionida joriy yilning 19 mart kuni Navro'z bayramiga bag'ishlangan tadbirda ro'y bergan. 2005-yilda tug'ilgan 10 sinf o'quvchisi hushini yo'qotib yerga yiqilgan. Tez tibbiy yordam brigadasi 4 daqiqa ichida maktab stadioniga yetib borgan. Afsuski, bu vaqtda bemor vafot etgandi. Tez yordam avtomobili kelgunga qadar o'lim yuz berganligi sababli brigada xodimlari tomonidan marhumning jasadi tadbirda ishtirok etayotgan ichki ishlar inspektori nazoratida qoldirilgan. Shuningdek, yana bir holat Navro'z saylida dordan yiqilgan dorboz saks etgan video yuzasidan ham markaziy studiya ijodkorlari o'rganish ishlarini olib bormoqda. Ijtimoiy tarmoqdagilar mana Toshkent viloyati Ohangaron tumani. Joriy yilning 19 mart kuni soat 12:30 larda Ohangaron tumani hududida transport vositalarining tezligini qayd qiluvchi maxsus avtomatlashtirilgan radar moslamasi bilan jihozlangan Nexia 3 rusumli xizmat avtomobilida yo'l patrul xizmati xodimi uxlab yotganligi noma'lum fuqaro tomonidan video tasvirga olingan va ijtimoiy tarmoqlarga tarqatilgan. Bunga nima deysizlar? Qanday qarasa bo'ladi? Yo'l xodimi noqonuniy tarzda xizmat foydalanib olmayapti. Ayni payt holat yuzasidan xizmat tekshiruvi o'tkazilmoqda. Mas'ullarning markaziy studiyaga ma'lum qilishicha, haydovchi video tasvirini tizim rahbarlaridan birining shaxsiy Telegram akkauntiga tashlab, avvalgi jarimalarni o'chirsangiz videoni tarqatmayman mazmunidagi taklifni aytgan. Rad javobini olgan fuqaro ayni videoda aks etgan inspektorga ham shu mazmundagi fikrini bayon qilgan. Niyatiga yeta olmagan shaxs videoni tarqatib yuborgan deyiladi ma'lumotda.